assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar bugungi video darsimizda sizlar bilan shunday bir mavzularni o'tamiz Git, GitHub degan mavzularni ya'ni sizlar bilan bepul hostingga o'zimizni qilgan loyihalarimizni joylashtiramiz Xo'p, Git, GitHub nima uchun bizga kerak GitHub bu bizga server hisoblanadi bepul joy biz bemalol o'sha yerga proyektlarimizni joylashtirsak bo'ladi hali batafsil gid haqida yana ham bir suhbat qilamiz git esa bu o'zi nima git git aslida bunday bir olib qarasa распределенныя система управления версиями ruschalab o'zbekchalab talqinlarni boshqarish tizimi hozir sizlar bilan ko'rib chiqamiz qanday talqinlar qanday ularni boshqaramiz va qay ahvolda keltiramiz shular haqida batafsil gaplashib o'tamiz o'zi getni vazifasi oddiy misol sizlar bilan mana qanaqadir onlayn do'kon qanaqadir proyekt ko'taramiz misol uchun proyektimizda de, deylik juda ham bir katta proyekt ko'taryapmiz proyektimizda misol uje futer qismini qildik oxirgi qismini qildik va shu narsaga amin bo'ldikki biza boshida xato ish qilgan ekanedik yani. misol uchun bo'ladiku respons qismimizda ya'ni uni amalga oshirayotganimizda header qismlarga ko'p qaytardik eslaringizda bo'lsa o'sha header qismiga qaytishimiz kerakda va nimalarnidir to'g'irlashimiz kerak hali boya qilayotgan ishlarimizda ahamiyat bergan bo'lsanglar har safar header qismiga qaytib konteynerni rovni tepalariga har xil har xil xususiyatlar joylashtirayotanedim ya'ni justify content center shunga o'xshagan narsalar va shu tartibda bizani shu narsaga amin bo'lamizki demak biz boshlanish qismimizga qaytishimizga to'g'ri keladi va bu narsada bizaga nima yordamga keladi bu narsada bizaga git ge yordamga keladi gidni vazifasi tasavvur qilinglar agar biz header qismini qilganimizda shu header qismimiz bizani deylik mana mana shu boshlanish qismi bo'lsin proyektni ko'taryapmiz tepaga proyekt kodlar yozilyapti yozilyapti va git bizaga shunday imkoniyat beradiki biz o'sha boshlanish qismiga qayta olamiz shunday yani bir imkoniyat beradi bizaga ya'ni shu bosgan qadamimizni biz saqlayoliz ya'ni har bosgan qadamlarimiz har bosgan yozgan kodlarimizni biz saqlab bora olamiz shu tartibda gid bizaga judayam bir asqotadi yordamga uh, keladi va amaliyotda ko'rib chiqamiz qay tartibda qilamiz i keyin yana bir misoli uh, gid orqali nafaqat bitta o'zingiz balkim sherikchilik bilan ishlasangiz ham bo'ladi ya'ni komanda bilan uh, hatto sherikchilik emas komanda bilan ishlasan ham bo'ladi misol uchun bir dasturchi siz skeletini tuzayotgan bo'lsangiz bir dasturchi sssini tuzyapti sssini mana mana -man shu yerdan bir dasturchi boshladi deylik proyekt mana tepaga kodlar yozilyapti bu yerda dasturchi css tuzyapti va cssni biz yasagan asosiy proyektimizga ulab boryapti ahamiyat bergan bo'lsanglar va mana shu jarayon mana shu biz asosiy yarat qilgan proyektimiz bular shox deb nomlanadi Uh, o'ruschada vetv deydi uh, daraxt shoxiga o'xshagan shox shah. asosiy shox desanglar ham bo'ladi bu ikkinchi shox xuddi daraxtlardan shoxlar chiqadiyu xuddi shunga o'xshagan tasavvur qilsanglar ham bo'ladi biz bitta asosiy shoxda ishlasak qolgan shoxlarda boshqa dasturchilar ishlaydi lekin baribir qayerga borib ulanadi asosiy shoxga borib ulanadi shoxlarimizni turi ko'p do'stlar uh, mana bunaqa turlari bor shoxlarni uh, misol uchun uh, master shoxi bor master shoximiz bu mana mana shu sariq shox bu asosiy shox hisoblanadi keyin bizada hotfix shoxi bor ko'rib turganlaringizdek hotfix fix shoxi bu qo'shimcha bir dasturchilar kirganda misol hotfixda asosan qanaqadir qo'shimcha kutubxonalar nimalar ulanishiga javob beradi Release qismi bor ya'ni bu yerda asosan funksional ya'ni proyekt funksional development bu yerda asosan ko'pincha shu baglar agar qayerdadir xatolar bo'lsa o'shalarni tekshiradigan future bu yerda o'sha barcha jarayonda o'tayotgan proyektlarni qanday kethishi qay tartibda bo'lishi qanday qanday ulanishi shunaqa narsalar amalga oshadi ну bularni ja unaqa zo'r bilishlari shart emas asosan biz master shoxi bilan ishlaymiz hozircha chunki sababi bularni kelajakda katta katta proyektlar qilayotganlaringizda amaliyotda chiqib keladi ozgincha bilib qo'ysanglar bo'ldi bular haqida va asosan biza sizlar bilan boya aytib o'tganimdek master shoxi bilan ishlaymiz i keyin qaranglar shu narsa qay tartibda biz uh, git orqali ishlaymiz tizimda misol uchun tasavvur qilamiz man misol boya aytib o'tganimdek header qismini qildim va shu header qismi mana mana shu nuqta Uh, proyekt ko'tardim mana shu nuqta header qismi kısmı. header qismini saqladim saqlash bu komit deb nomlanadi saqlashga nimalarni keltirsak bo'ladi misol uchun saqlash deganda o'yin o'ynaganimizda tasavvur qilinglar uh, biz birinchi leveldan o'tdik ikkinchi leveldan o'tdik uchinchi leveldan o'tdik albatta uchinchi leveldan o'tganimizdan keyin agar mabodo chiqib ketsak o'yin qaytadan yana birinchi leveldan boshlanadi to'g'rimi Aa, biz nimaga uchinchi levlda davom ettiryapmiz chunki o'yin saqlanmagan bu yer ham xuddi shunday biz qachonki heder qismigacha chiqib keyin uni sсохранить qilsakkina xuddi birinchi level сохраnit qilganimizdan keyin ikkinchi levelga o'tganimizdan keyin bu yerda ham xuddi shu proyektimizni saqlab borishimiz kerak bo'larekan saqlash uchun kommit degan komanda bor kommit oha nom bilan saqlash turibdi Branch bu shoxlarimiz master hotfix, release, development. va commitimiz uch qismdan iborat iloji bo'lsa ruchka qog'oz olib yozib olinglar do'stlar maslahatim kommit uch qismdan iborat birinchi qismi fayl qandaydir bir fayl qo'shdik yoki o'sha faylni ochdik nimadir bormi yo'qmi ya'ni shu fayl qildik yozdik nimadir qildik birinchi bosqich o'shandan iborat ikkinchi bosqich bu tekshirish bosqichi ya'ni faylni ichiga kiradi komitlar ya'ni o'sha git ichini tekshiradi qani o'zgarish bormi yo'qmi agar o'zgarish bo'lsa uni commit qiladi saqlaydi va saqlash jarayoni repozitoriyaga boradi repozitoriya bu bizni ombor xona, ya'ni qayergadir saqlash kerak-ku ma'lumotimizni demak branch ildiz ya'ni o'sha shox deb tushunsanglar ham bo'ladi ildiz deb tushuntirgan edim ba'zi birshogirdlarimga shox ildiz farqi yo'q asosan shox biz master bilan ishlaymiz dedik Commit bu bizani proyektimizni saqlash tartibimiz 3 qismdan iborat e repozitoriya bu omborxona omborxona bizaga o'sha qaysi proyektni biz, uşa... biz oyoqqa turg'izmaylik o'sha proyektda git bitta omborxona qiladi ko'zga ko'rinmaydigan скрытый fayl bo'lib turadi скрытый papka bo'lib uni keyin bemalol ko'rishimiz mumkin bo'ladi va kelinglar asosan ko'rib chiqamiz nimani yana ham bir qulaylik taraflarini o'zi tizimla ikki xil tizim bor server bilan ishlash tizimi birinchi tizim server bilan to'g'ridan to'g'ri muloqot qilishlaringiz ya'ni sizlar proyektni oyoqqa ko'tardinizlar va uni serverga yuklaysizlar serverda keyin e, serverdan keyin bemalol ola olasizlar no, ну bu cvc s tizimi hisoblanadi dvcs tizimi aynan biz ishlaydigan tizim ya'ni git tizimi shu tartibda ishlaydi qaranglar bu tartibda dvcs to'g'ridan to'g'ri muloqot qilasizlar ya'ni komanda bo'lib ishlash imkoniyati yo'q bu yerda mana bu yerda, yani git tizimi mana shu tizimda ishlaydi ya'ni, bir bir yani bu yerda ko'rib turganingizdek uchta dasturchi bir biri bilan muloqot qilib keyin serverga borib yuklayapti yani mana bu tartibda sizlar asosan komanda bilan ishlash imkoniyatlaringiz bor Git sizlarga o'sha narsani amalga oshirib beradi demak xulosa qilib chiqarganimizda git nima uchun bizga kerak ekan jamoa bilan ishlashimiz uchun har xil ko'rinishdagi loyihalar, ya'ni git orqali nafaqat dasturchilar balkim dizaynerlar ham ishlashi mumkin xohlagan it sohasiga tegishli bo'lgan xohlagan nimalarga git to'g'ri keladi qayta tiklash imkoni ya'ni biz xohlagan o'sha saqlagan nuqtamizga qayta olamiz Git tizimi bu narsani bizga beradi yokida qayta tiklash imkoni deganda biz misol uchun kompyuterimizdagi proyektni serverga yuklaymiz kit orqali va keyin kompyuterimizdan yo'qolib ketsa proyektimiz serverdan bemalol tiklay olamiz shunaqa bir proyektimiz tiklash imkoniyatimiz bor xohlagan nuqtaga qaytsish o' saqlagan xohlagan nuqtamizga qayta olamiz xo'sh do'stlar mana bu komandalarni iltimos qilaman shu komandalarni ruchka qog'oz olib yozib olinglar git init, git status git add, git commit eng ko'p yozadigan komandalarimiz keyin esa git branch git checkout mana shu komandalarni ham yozib olinglar git merge maslahatim shularni yozib olinglar hozr chunki biz dars jarayonida o'tamiz kelinglar mana shu yerdan bir papka qilaman Papkaning nomini git deb yozib qo'yaman va papkani open with code orqali ochamiz Xo'p, birinchi navbatda sizlar qiladigan ishlaringiz do'stlar gidni ustanovka qilishlaringiz kerak Git ustanovka qilmasanglar bo'lmaydi Xo'p, git git. Oy. kelinglar gid hubga ham kirib qo'yaylik va keyin gidga ham kirib qo'yaylik mana do'stlar mana bu yerga kirasizlar dolant tugmasini bosasizlar установка dali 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 dali, установка qilganlaringizdan keyin mana bunaqa narsa chiqib keladi ya'ni sizlarda mana bunaqa get pa gityor ya'ni get bash d bosinglar mana buna narsalar chiqib kelishi kerak ustanovкka muvaffaqiyatli ustanovka qilganlaringizdan keyin shu tartibda chiqish kerak yana ham tag'in batafsil qanday usтanновкa qilinishi dokumentatsiyadan o'qib ko'rarsizlar o'zi qiyin emas dolant tugmasini bosanglar ko'chiradi Dali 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 dali. bo'ldi tamom va albatta bu yerda keyin Uh, dokumentation uh, git config ho'p do'stlar mana bu yerda uh, asosan nimalar bor bu yerda komandalar bor dokumentatsiyasiga kirib o'qib chiqishingiz mumkin gidni o'zbekcha dokumentatsiyasi ham bor adashmasam misol uchun gid nima deb yozib qo'yaylikchi talqinlar boshqarish haqida vo mana o'zbekchaga tarjima qilishggan varianti bor do'stlar marhamat bir o'qib chiqishlaringiz mumkin marhamat endi man ko'p gapirgandan ko'ra amaliyotda ko'rsatib ketganim afzalroq kelinglar uni amaliyotda ko'rib chiqaylik boyagi aytib o'tganimdek asosiy bo'lgan komandalarni iltimos yozib olinglar git init get status git ed chunki juda ko'p yozamiz bu komandalarni juda ko'p ishlatamiz mana shu git sh get get unaqa ko'p ishlatmaymiz keyin bizaga mana proyektni oldim misol uchun papka git degan va nima qilishim kerak endi do'stlar bu proyektda gitni tekshirishim uchun terminal kerak manga вид uh, terminal shuni bosamiz uh, terminal orqali o'zi mana mabit bud mana bu yerda ham cmd desanglar mana bueda ham terminal bor endi bu terminalda uh, desk desktop, uh, desk top cd des qani endi yoza olsam do'stlar des top cd desktop, ah, desktop, man, man, desktop kirip, git, popkasen, top x desktop so'zini unutibyuborman komanda orqali mana mana shu yerdan ham boshqarsanglar bo'ladi birinchisilar o'sha desk top deganimda рабочий stolga kirib keyin git papkasini topib terminal yokida mana bu yerdan hamqsan ham bo'ladi b mana bu ham terminal ya'ni bu gid berayotgan terminal ну no, man eng ko'pi mana bu terminalni ishlataman vizil koddi chunki shu proyekt ichini ochyapman qaranglar mana desktop Yani mana bunaqa yozish kerak ekan cmd mana qaranglar shu gid papkasiga kirishim uchun shu yerda sid deysizlar desk top ko'rdinglarmi yani desk topga kirdim keyin esa gid mana endi gid papkasiga kirdim ko'rib turganliringizdek gid papkasida hech nima yo'q mana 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 shu tartibda sizlar nima deydi de, nimaga kira olasizlar ya'ni papkaga kirib terminal orqali boshqarsanglar bo'ladi tizimni man misol uchun shu yerda mana gid ikkita chiziqcha version deb yozaman gidni versiyasi sizlar ham xuddi shunaqa tekshirib ko'ringlar kshirib ko'ringlar agar gid установка muvaffaqiyatli bo'lgan bo'lsa versiyasi chiqadi muvaffaqiyatli bo'lmagan bo'lsa gid chiqmaydi sizlarga xato chiqarim gid deb yozsam mana shunaqa komandalar chiqib kelyapti sizlar ham tekshirib ko'ringlar do'stlar Git gidni to'g'ri yozdinizlarmi yoki noto'g'ri yozdinizlarmi keyin keyin gid bilan ishlash uchun nima qilishimiz kerak avvalambor bitta omborxona yaratish kerak qilish kerak omborxona qilishimiz uchun git init deymiz omborxona qilindi omborxonani ko'rishimiz mumkin mana man papkani ochdim git papkasi lekin bizaga ko'zga ko'rinmayapti afsuski nimaga sabab boya aytib o'tganimdek u скрытый turibdi qaranglar vid скрытый elementlarni ko'rsat desam mana bizani omborxona bu yerda ham ko'rinmaydi mana mana shu omborxonaga bizani barcha ma'lumotlarimiz tushadi omborxona qilganimizdan keyin do'stlar biz endi ro'yxatdan o'tishimiz kerak ro'yxatdan o'tishimiz uchun shu narsani yozishimiz kerak gid konfig ikkita chiziqcha config config hop user name ya'ni gitni uh, kimlar uh, boshqaradi kimlar nima qiladi o'shani ham yozishlar kerak ya'ni git shu yerdan global uh, ikkita chiziqcha config username aziz ho'p adashmasam global yozishimiz shart edi chunki global tartibda o'rnatishimiz kerak xohlasanglar yozmanglar global farqi yo'q lekin global yozish kerak global yozish kerak nimaga desanglar har proyektda keyin ismlaringiz so'rayveradi do'stlar har proyektda global global degani bu kompyuterlaringizni barcha joyida o'sha şey, yozgan aziz yoki boshqa ismlarni hammasini qo'llaydi do'stlar um, da xato deyapti bizda de. kelinglar shuni tekshirib ko'ramiz t git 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 version mm, git add git repository kelin shunday qilamiz git ikkita chiziqcha help bizga yordam ber qaranglar bahonada men bilan birgalikda o'rganasiz dokumentatsiyalardan o'qishi dokumentatsiyalardan qilishi qaranglar biz nima qilmoqchimiz biz ro'yxatdan o'tmoqchimiz gitdan ro'yxatdan o'tmasak hozir bizada xato chiqarib beradi demak ro'yxatdan o'tish uchun git global um, user chiziqcha name shunaqa deb yozsanglar chiqib keladi hozir mana git konfig ikkita chiziqcha global user name jon deb yozishimiz kerak ekan mana qaranglar demak shu yerda cleyr deyman git uh, can... config ikkita chiziqcha global o'rtoqlar global ustanovka qilinglar User name aziz qaranglar global bilan uh, global yozmasanglar ham bo'ladi yozsanglar ham bo'ladi agar yozmasak So, misl uchun manama bu yana bitta papka qilsam qanaqadir agar bu yerda git ishlatmoqchi bo'lsam bu yerda mandan yana ism so'raydi o'shag uchun global qilsanglar ism so'ramaydi mana shu global qilsanglar xa hamma joyga ishlaydi keyingisi git config ikkita chiziqcha global a, user email email farqi yo'q xohlagan bir email kirgizib yuboringlar farqi yo'q do'stlar bo'ldi tamom shu ikkita komandani yozish shart 100% git init dan keyin shu ikkita narsani обязательно yozinglar Bu siz bo'lmaydi yozib ro'yxatdan o'tdingiz, agar hech nima chiqmasa javob yozilmas, ro'yxatdan o'tdingiza bo'ldi keyingi qiladigan ishimiz kelib, bitta index fayl qilamiz index.html va ko'rib turganlaringizdek bu yerda HTML deb bizda de, nima gaplar qaranglar HTMLimizda bizda mana уже mana bu yashil yondi yashil yongani bu degani bizada de, git buni kuzatyapti degani qaranglar misol uchun mana bu yerda deylik h bir salom gruppa deyman va gitni holatini ko'raman git status git qaranglar mana bu yerda qizil chiqarib beryapti ya'ni indeks html qo'shding va nimadir ichida de o'zgartirdik deyapti endi de buni saqlaymi saqlamaymi deb git sizlardan so'ramoqchi shu narsani agar bu qadamni biz saqlamoqchi bo'lsak misol tasavvur qilinlar bir proyekt ko'taryamiz mana hidr qismini qildik har xil kodlar endi buni saqlamoqchiman saqlashimiz uchun nima qilishimiz kerak qaranglar git add nuqta qilsak mana mana shu yerdagi papkani ichidagi barcha fayllarni rasm bormi nima bor hammasini saqlaydi git add nuqta qilsak agar git add indeks nuqta hshtml qilsak faqatgina indeksni saxranit qiladi hozircha fayllarim ko'p emas maslahatim kerakli bo'lgan narsalarni сохраnit qilinglar ya'ni index.html, ya'ni boshqa boshqa fayllar bo'lsa ularning orasida faqat keraklilarini soxranit qilingr hammasini saqlash am bu to'g'ri emas keyin git status tekshiramiz va qarabsizlarki index.html yashil yonib yotibdi ya'ni boya aytib o'tganimdek commitimiz bor edi eslaringizda bo'lsa commitlarimiz 3 bosqichdan iborat edi. ya'ni birinchi bosqichi bu o'zgarish bo'ldimi bo'lmadimi git tekshiradi dedik albatta unaqa o'zgarish bo'ldi qizil bo'lib yondi to'g'rimi gid status deb yozsak o'zgarish bo'lbti ikkinchisi ichidagi narsalar o'zgardimi o'zgarmadimi nima qilish ahvoli kerak o'shalarni hammasini biz saqladik ya'ni git add dedik ularni biz saqladik vaqtinchalik qayerdadir saqlaganimizdan keyin endi commit qilish vaqtimiz keldi Commit qilishimiz uchun do'stlar qaranglar nima deymiz Git commit minus m minus m degani message degani saqlayman nomini sar sarlavha qildik deb qo'yaman bo'ldi tamom do'stlar commit qildim men bu o'zgarishni tamam, saqladim endi bemalol xohlagan kodimni yozaman shu saqlagan nuqtamga qaytaolaman cle misol uchun qaranglar git shuni ham tekshiradi qaranglar enter enter bossinglar ham git buni nima qiladi mana git status deb yozsam ko'rasizlar indeksda o'zgarish bo'ldi deb yozyapti do'stlar git hattoki bitta ozgina bo'lgan narsaga ham anavi qiladi kuzatadi o'shang uchun diqqat qilinglak endi endi misol uchun h ikki qo'yamiz kelinglar salom gruppa ну no, proyektimda to'g'ri h bir h ikki chiqib keladi endi git status misol endi deylik loyihamni davom ettiraman. endi ikkinchi nimaga o'tdim bosqichga o'tdim misol section qismini qildim mana h2 da endi buni ham saqlashim kerak saqlash uchun git status deb tekshiramiz birinchi o'zgarish bor Git add deymiz nuqta hammasini saqla va git status deb yana tekshiraman yashil ya'ni yashil yongani bizga nima degani biz mana bu ikkinchi bosqichdan o'tdik degani ya'ni yashil yonishi mana shu bosqichdan o'tdik endi uchinchi bosqichimiz biz repozitoriy komit qilib repozitoriyga yuborishimiz gid kommit minus m ikkinchi lavha qildik git status bo'ldi saqlamiz tayyor qaranglar git log git log komandasi do'stlar biza nechta narsani kommit qilganlarimiz chiqib keladi qaranglar biz qaysi shoxdamiz master shoxida boya ko'rib turganlaringizdek proyekt ko'tarayotganedik ahamiyat bergan bo'lsanglar mana mana bu raketamiz bu master shoxida man mana bitta a nuqta qildim ya'ni birinchi sarlavham saqladi bu ikkinchi sarlavhamni saqlagandim xohlagan endi b yoki a nuqtamga man qaytishim mumkin ya'ni man master shoxidaman ko'rib turganlaringizdek master shoxida ikkita anovi bor azo aziz Uh, jakiro a uh, boyagi git uh, config deganim saqlanmabdi do'stlar global global user a uh, email palonchi emal palonchi nuqta ru qolib ketibdi nuqta rusi qolib ketgan nuqta com nuqta ru endi misol shunaqa boya nuqta ru qo'ymadim o'shanga saqlanib bo'lmabdi eski nimadan saqlanib bo'lgani а так sizlar mana shunaqa yozsanglar сохранить bo'ladi xohlagan email adres beringlar u hech rol o'ynamaydi do'stlar no unaqa nima qilinmaydi adres rol o'ynamaydi просто adres git uh, log deb yozgandan keyin adres mana bu adres no kim tomonidan yozilganini bildirish uchun gid bilishi kerakku kim tomonidan yozilayotganini sizlarga yoki adreslaringizga hech nima jo'natmaydi u vaqtini ko'rsatapdi necha soatgacha и e qaranglar sarlavha qildik birinchi yozganimiz hash bir edi ikkinchi yozganimiz ikkinchi sarlavha edi endi mana tushunarli biz bitta shoxda saqlash jarayonlarini o'rgandik misol uchun deylik kelinglar yana nimalardir qilamiz misol um, kelin yana bir amaliyot qilamiz lorem 20. tekst qo'shdim 3-chi footer qismi yoki shunga o'xshagan ishlar skeletini. va clear git status qizil git add saqlaymiz git commit minus m Ah, git status deb tekshiramiz yashil bo'ldimi bo'lmadimi yashil bo'ldi git commit minus m ho'p ну no, tekst qo'shdik deb yozsak bo'ladi qo'shdik git status saqlandi juda ham zo'r endi endi do'stlar endi git log deb yozaman qaranglar birinchi tekst qo'shdik ikkinchi sarlavha va mabda sal ko'rinmayapti uh, sarlavha qo'shdik ana birinchisi ikkinchisi uchinchisi agar mabodo sizlarda mana bunaqa qilsa do'stlar uh, qaranglar Clear, get log. qaranglar mana bunaqa quflanib qoladi ko'rib turganlaringizda quflanib qolyapti shu quflanisdan quflanishdan chiqish uchun q harfini -ha bosinglar, chiqib ketasizlar q Endi shunda keyin uh, tekst qo'shdik ikkinchi sarlavha va birinchisi pastroqda просsal kattaroq qilish kerak shunda get lok deb yozsanglar chiqib keladi mana sarlavha ikkinchi uchinchi uchta narsani sохранить qilganimiz bor saqladik endi do'stlar endi qo'shimcha yana bitta dasturchi qo'shilmoqchi bizni proyektga ho'p endi qo'shilish uchun u boshqa shox qilmoqchi ya'ni boshqa shox orqali u qo'shilmoqchi bizaga kelinglar git branch deb yozamiz Git branch komandasi bu bizaga qaysi shoxda nechta shox borligini ko'rsatib turadi Uh, Men yangi bitta shox qilmoqchiman yangi bitta dasturchi qo'shilmoqchi bo'lsa, git branch. bilmadim nima deb qo'yamiz nomini Fox deb qo'ysak bo'ladi Git branch. qarnglar Fox shoxi bor i master shoxi bor Men asosan master shoxidaman clear uh, get chekout komandasi bor chekout o'tmoq qaysi shoxga o'tishimiz kerak Fox shoxiga o'tishimiz kerak qaranglar git branch. Men qaysi shoxdaman man endi masterdan fokusga sakradim qaysi komanda orqali git checkout orqali Checkout komandasi bizga sakrash imkoniyatini beradi Men endi fokus shoxidaman Men endi boshqa dasturchiman Men endi bu yerda vazifam style qilishim kerak H1 ga misol uchun rangini red qo'yishim kerak backgroundini green qo'yishim kerak misol uchun natijani tekshiraman mana rangini qo'shdim nima qildim yoki rangini dajе wayt qilsam ham bo'ladi Xo'p, okay, keyin H2 ga ham xuddi shu rangini misol uchun E, kelinglar H2 ni yozmay turamiz H2 ga poka nima qilmaymiz keyin git status deb yozamiz git add saqlayman git um, status tekshiraman yashil git commit minus m style qo'shdik deb yozaman qo'shdik git status yaxshi endi h2 colorni white backgroundini black misol qalang tekshirib ko'raman yaxshi buni ham tekshiramiz kelinglar Git status Git add saqlaymiz nuqta Git commit minus m uh, sarlave hani o'zgartirdik o'zgartir va git status bo'ldi clear mana do'stlar biz qaranglar git branch bu ishlarni foks shoxida hal qildik ya'ni foks shoxida biz style qildik va ikkita commit qildik buni ko'rishimiz mumkin git log deb Bizda mana faqat style qo'shdik sarla ham o'zgartidik degan fokus shoxida shu ishlarni amalga oshirdik ya'ni biz sizlar bilan chizgan rasmimni mana mana bu yerdagi ko'rsatgan kur, kur, rasmimizni qildik amalga oshirdik ya'ni bu yerda hozir ikkita dasturchi bor ko'rib turganlaringizdek birinchi master shoxi dedik mana bu master shohi yangi bitta fokus degan shox ham qildik mana bu yerda fokus shoxida biz stayeni amalga oshirdik endi endi proyektlarni ko'tarildi hal qildik hammasi yaxshi hammasi zo'r proyektlari davom etilyapti nima qilyapti man endi master shoxiga o'tmoqchiman qaranglar git branch oy git birinch deman hozir git branch orqali biz qaysi shoxda masterdamiz qaranglar gid checkout master do'stlar ahamiyat beringlar man master shoxiga o'taman master shoximda style yo'q edi ent bosyapman ko'rib turganlaringizdek master shoximda style yo'q master shoximda nimalar bor edi h bir h ikki paragraflar ya'ni mana bu ma'lumotlar bor edi ko'rdinglarmi qanday u shoxdan bu shoxga sakrasak bo'ladi endi tekshirib ko'ramiz git branch qaysi shoxdamiz fo masterdamiz mana do'stlar endi endi nima qilish jarayoni keldi fokusdagi shoxdagi dasturchi yozib bo'ldi endi asosiy master shoxiga biz uni ulashimiz kerak bo'ladi ulashimiz uchun boyagi sizlarga yozib olinglar degan komandam de, de bor edi eslaringizda bo'lsa git branch mana yangi branch qilishimiz uchun qilsak bo'ladi git checkout uh, minus b ya'ni yangi branch qilib yangi yangi shox qilib unga сразу o'tsanglar ham bo'lardi mana shu komandani yozib uh, git merch degan komanda bor demak do'stlar qaranglar man master shoxidaman master shoxini git merch git merch mana shu tartibda yozib get merch uh, qaysi shoxni birlashtirish kerak foks shoxi ya'ni man master shox bilan fokusni birlashtirmoqchiman merje komandasi orqali mana shu tartibda biz qaraylik do'stlar hozir stylim yo'q lekin qaraylik nima bo'ladi ko'rib turganingizdek endi stayle qo'shildi master shoxiga git status hammasi yaxshi git merce orqali biz endi qaraylik git branch master shoxidan turib man fokusni birlashtirdim endi mana proyektimni ochib qarasam boyagi narsa endi menga master shoxi kerak emas do'stlar master shoxi kerak emas git branch minus d shoxni minus d digen, delit degani fokus shoxi o'chir fokus shoxi ketdi do'stlar Git branch qarab sizlarga biz masterda qoldik mana do'stlar marhamat sizlarga git to'liq versiyasida manimcha zo'r git yoqdi degan umiddaman mazza qilib ishlatasizlar sizlarga vazifa bir qandaydir proyekt ko'tarib uni bir saqlanglar har bir nuqtasidan qaytinglar e, i aytgancha do'stlar biz uh, git log qilib xohlasak boshidagi nuqtamizga qaytsak bo'ladi dedik eslaringizda bo'lsa kelinglar xuddi shu ishni qilamiz hozir eng boshidagi nuqtamiz sarlava qildik dedik hash bir qo'shgan edik eslaringizda bo'lsa qaranglar shu yerdan bir to'rtta raqamini eslab qolinglar ellik besh bir y kommitni raqami bu biz endi shu birinchi hash sarlavha qilganimizga qaytishimiz mumkin qaranglar git chekaut gid chekaut gid chekout ellik besh nima edi do'stlar ellik besh bir ye bir ye qaranglar git chekout ellik besh bir ye eng birinchi qilgan sarlavha ishimiz do'stlar marhamat saqlagan nuqtalarimizga git checkout va to'rttaia nimaga qaytsakgina bo'ldi bu sarlavha ya'ni bu kamitlar do'stlar git branch deb yozsanglar head degan daraxtni bosh qismida joylashgan o'zi aslida kamitlarimiz biz hozir git log deb yozib git log yozsam faqat sarlavha qildik deydi ya'ni man hozir chekout qilib biratolasi head bosh qismiga o'tdimda u yerga man kommitni joylashtirdim o'sha uchun man nima deyishim kerak git chekout masterga o'tishim kerak master shoxiga o'tdim qaranglar git branch master shoxidaman endi git log deb yozsam master shoxidagi barcha barcha nimalar chiqib keladi sarlavhani o'zgartirdik qolgan nima har xil nimalar chiqaveradi git log hozir hech nima ko'rinmayapti bu yerda mana tekst qo'shdik degan joyi bor xohlasanglar o'shanga qaytishimiz mumkin yetmish bir besh a q ni bosamiz git chekout ho'p yetmish bir besh a qaranglar do'stlar biz qayerga o'tdik biz hozir tekst qo'shdik degan joyga o'tdimiz mana tekst qo'yibmiz lekin git log deb yozsam manga faqat ikkita narsa chiqib keladi qaranglar sarlavha qildik uh, head degan o'sha bosh shoxga o'tdik bosh shoxda bizda ikkinchi sarlavha qildik degani tekst qo'shdik degani ya'ni hotta, Mesal, mana bunaqa tartib bo'lyapti bu yerda misol uchun mana bunaqa narsalar yo'q mana saqlab saqlab boryapmiz to'g'rimi bular b bir ikki uch to'rt man mabodo ikkinchi saqlagan narsamga qaytsam mana bu ikkiga man kirdim ikkinchiga kirdim uch to'rtlar ko'rinmaydi manga chunki bu yerdan bu ildiz qiladi bosh qism ildiz qiladi va bu yerda ikki bilan birinchi narsani ko'rsatadi mana ko'rib turganingizdek mana bosh qildi bosh ildizga va bosh ildizda boyagi ikkinchi sarlavha qildik sarlavha qildik bor ko'rib turganlirigizdek o'sha kommit nuqta qilganlarimiz ko'rinib turibdi man endi uch to'rt ham ko'rinishi uchun uch uç to'rt bularni hammasi qaysi shoxda joylashgan master shoxida joylashgan to'g'rimi o'sha uchun master shoxiga o'tishim uchun man git branch deb oldin yozaman tekshiraman branch ko'rasizlar hali bosh qismdamiz gid checkout master Git branch mana endi master shoxidaman endi bemalol git log deb hamma commitlarni ko'rishim mumkin bo'ladi mana do'stlar nuqta nuqtalarga qaytishni sizlarga ko'rsatib ketdim Men misol gitdan ko'p qo'llanaman misol sizlarga misol dars o'rgatayotganimda ham har bitta ham gitlarda saqlab borilgan xohlasam birinchi darslikka qaytishim mumkin xohlasam uchinchi darslikka agar qayrdandir kod esimdan chiqqan bo'lsa uchinchi darsdagi kodlar kerak bo'lsa uchinchi darsdagi kodni kommit qilib qo'yganman git chekout palonchi kommit deb yozsam chiqib keladi ana endi do'stlar judayam uh, bir diqqatroq qilamiz endi git hab mavzusiga o'tamiz bu git mavzusi edi endi github mavzusiga o'tamiz github mavzusida sizlar birinchi navbatda ro'yxatdan o'tishlaringiz kerak bu yerdan ro'yxatdan o'tish uchun create a new account qilasizlar username email password va mana buni send deb yozasizlar sizlarni email adreslaringizga bu xat yuboradi github va sizlar tasdiqlashlaringiz kerak bo'ladi haqiqatdan bu email adres sizlarnikiligi haqida tasdiq kerak bo'ladi o'shag uchun tasdiqlash shart do'stlar emailga kirib tasdiqlanglar sizlarga taxminan 10 minut, 15, 5 minutda yoki o'n minuta yoki o'n minutda xat jo'natib tasdiqlaganlarizdan keyin sizlar mana bunaqa joyga o'tasizlar hozir ko'rsataman GitHub.com nuqta no, com mana bunaqa joyga o'tasizlar do'stlar bu mani GitHubim, habim GitHubim. Sizlarda habm siarda mana bunaqada bo'm bo'sh turadi Xo'p, mana bu GitHub. GitHub nima GitHub bu bizani bepul server ya'ni бесплатный server deydi o'ruslar бесплатный degani bepul joy нu no, taxminan sizlarga ja terabayt terabayt joy bermaydi ну no, ma'lum miqdorda proyektlarimizni joylashtirishga yarasha joy berishi mumkin bepul sizlar nima qilishlarigiz kerak mana bu yerga işte, bosasizlar yo profil xohlasanlar mana rasmlaringizni qo'yishlaringiz mumkin xohlagan ishlaringizni qilishlaringiz mumkin marhamat rasm qo'yishlaringiz mumkin bu xuddi ijtimoiy tarmoqqa o'xshagan narsa sizlarni kuzatuvchilaringiz bo'ladi followerlaringiz mana misol uchun followerlar nima uchun kerak chunki bu yerga proyekt joylashtirganlingizdan keyin followerlar ko'rish mumkin proyektlarimiz repozitoriyada turadi do'stlar he? mana keli shu narsani hozir o'chirib tashlay 1 sekund sizlarga ham o'rgataman hozir buni o'chirishni qanday qilishni bu oldingi guruhlarga ko'rsatganim adashmasam mana mana qaranglar do'stlar yo profil Xo'p, repozitoriya repozitoriya degani omborxona degani mana shuncha mani omborxonalarim bor mana bu mani loyihalarim. erta bir kun ishga kirsam ish beruvchi menga qilgan ishlaringni ko'rsat desa marhamat GitHub himga kirib qilgan ishlarimni ko'rib chiq deyman har xil har xil chatlar apilar google Movie ish qilib, ko'p ko'p loyihalar hammasi shu yerga yopishtirasi bu mani testovoy repozitoriyam o'zimniki emas o'quvchilarim uchun har xil har xil qiziqarli loyihalar ham joylashtirib turaman or orada testovoy proyektimga qilgan ishlarim bor uh, har xil bemalol ko'rib chiqishlaringiz mumkin uh, bu yerda asosan sizlar bilan nimani qilamiz sizlar bilan mana bitta qilgan proyektimiz mein shopni yuklaymiz qaranglar do'stlar mein shopni qay uh, tartibda yuklaymiz sizlar ro'yxatdan o'tasizlar gethubga uh, ro'yxatdan o'tganlaringizdan keyin mana bunaqa repozitoriya joyiga kirasizlar kirganlaringizdan keyin yangi bitta omborxona qilamiz kelinglar new va repozitoriya nomini yoz biza qanaqa repozitoriya qilmoqchimiz omborxona bizlar ssilkali qilmoqchimiz mana bu yerga silka yozganimizda bizaga chiqib kelishi kerak demak bu yerga unaqa qilmoqchi bo'lsak mana buni nomi bir xil bo'lishi kerak ya'ni azizbek bir qaranglar do'stlar azizbek bir nuqta gid hab nuqta io bunaqa narsadan faqat bir marta qila olasizlar repozitoriya bir marta ikkinchi marta qilolmaysizlar oshag uchun mana no buni nomi bir xil bo'lishi kerak azizbek nima turgan bo'lsa bu yerda ham xuddi shunaqa o'zgartirmanglar boshqa narsaga bo'lmasa bo ishlamaydi github hab qo'yhishlaringiz shart nuqta ayu qo'shishlaringiz ham оbязzatelni shart do'stlar keyin descriptioniga diskriptsioniga no, bizni birinchi proyekt bizni birinchi proyekt deb qo'yamiz bizni birinchi proyektimiz public privет ya'ni ko'p kishi ko'rsinmi yoki ki, yopiq bo'lsinmi Sili, yop li, sili, no, yop amce, a yopiq qilinglar xohlasanglar ko'p kishi ko'radigan qilinglar ну yopiq qilish adashmasam pulli edi oldin hozirku bilmadim manimcha bepul qilishgan man ko'pincha pablik qo'yaman ko'p kishi ko'raversin ho'p mana bu yerda retmi fayl qilaymi qilmayimi deydi redmi fiyl qilamiz oddiy bir fayl ya'ni sarlavha sizlarni proyektlaringiz haqida ma'lumot bo'ladi bu redmi fayl ichida git ignor kerak emas litsenziyasi ham kerak emas va sizlarni asosiy shoxlaringiz bu main bo'lar ekan oldin master edi endi hozir main o'zgartirishlaringiz mumkin ya'ni default tarzda shoxni nomi main bo'ladi ho'p biz mana yangi repozitoriya qildik repozitoriya omborxonamiz mana bo'm bo'sh mana ko'rib turganlarigizdek bo'm bo'sh omborxona endi omborxonaga bu main shopdagi proyektimizdagi narsalarni tashashimiz kerak bo'ladi tashlashni ikki xil uslubi bor sizlarga git orqali ko'rsatib ketaman bu uslubni birinchi uslubni shunday tushuntirib ketaman qaranglar birinchi uslub bu add fas upload Upload files kerak. file qilasizlar. Upload files deganda biz sizlar bilan biz sizlar bilan qaranglar A, misol uchun deylik mana shopdagi ma'lumotlarni mana shunday olib shunday tashlash mumkin bu xato do'stlar agar tashlasanglar bu yerda 100 tagacha maksimal qabul qiladi va git 100 tadan tashqari qabul qilmaydi a bu yerda 100 tadan ko'p bo'lsa ma'lumotimiz GitHub qabul qilmaydi o'sha uchun şey maslahatim bu uslubda qilmanglar mana bu uslubda qilmanglar orqaga kiramiz qaranglar git orqali joylashtiramiz Git orqali joylashtirishimiz uchun kodga kiramiz qaranglar hattoki ko'chirib olishim ham mumkinproyektni azizbek gid nuqta uni dollan zip qilib ko'chirib olishim ham mumkin и keyin bizarga qiziqarlisi https mana mana bu nimasi qiziqarli mana bu uzun nimasi qiziq shuni shunday ko'chiramiz keyin do'stlar qaranglar bitta loyiha qilamiz shop deb nomlaymiz shop bor ekan shop GitHub deb nomlaymiz обязательно qilish kerak bitta yangi papka обязательно 100% qilish kerak va bu yerga biz nima qilamiz qaranglar open we Code qilib loyihamizni ochamiz va bu yerga men nima qilaman qaranglar birinchi yuklashim kerak server bilan ulashim kerak bog'lashim kerak bog'lash uchun git clone va haligi ko'chirgan keterl vni bosib haligi ko'chirgan proyektimizni tashlaymiz va iloji bo'lsa nuqta qo'yinglar oxirida nuqta qo'ysanglar papka qilmaydida mana bunaqa redmi bizani boyagi qilgan mana bizni birinchi projekt deganqo'ydim eslingizda bo'lsa ana o'shani tashlaydi bizaga proyektimizga nuqta qo'yishari kerak qo'yib qo'yibyoinglar iloji bo'lsa git klon ya'ni get hubdan bizaga olib kelib ber ya'ni endi man hozir bemalol git, status endi bemalol men bu yerda o'zgarishlar xohlagan ishimni qilishim mumkin Men chunki server bilan bog'landim mana bu shop git ham bu server bilan bog'landi do'stlar endi ham o'zi avtomat tartibda git gidt ham qildi endi do'stlar men bu yerga nimani kirgizaman Men bu erd proyktlarni kirgizaman sizlar bilan qilgan proyektimiz mana mana bu proyekt Xo'p, buni tashlash uchun mana bu kerak emas Photoshop bizga mana shu kопиrvat qilaman Index, web fonts, images, indek va buni tashlayman bu вставить tashladim endi qaranglar do'stlar git status deb yozaman ko'ryapsizlarm mana shuncha proyekt kirdi boyagi qilgan ishlarimiz git status deb yozdim. Git add hammasini saqla Git add hamma hammasini saqla saqladik Git status deb tekshiramiz mana shuncha narsani saqlamiz, qaranglar rasmlar shriftlar hammasini saqlamiz. endi nima qilishim kerak Git commit minus m Aa, yangi project yukladik git status tayyor bo'ldi do'stlar saqlandi hammasi saqlandi endi serverga yuklashga tayyor bizani proyektimiz pishdi endi git push push degan komanda yubormoq origin ya'ni biz belgilagan boshidagi mana bu klon qilib belgiladik mana shu origin, mana shu adresi oladi va shoh qaysi shoxidi default tartibda bizda qaysi shoh bor edi GitHubimizda bizni shohimiz mana qaraylik main shoh ko'rib turibsizlar mana main buni o'zgartirsanglar bo'ladi Xolasinglar. mana bitta shoh bor shoh main shohi. origin qaysi shohga yuboray deyapti main shohiga yubor ya'ni hozirgi commit qilganlarimni main shoxiga yuboryapman Git push origin main endi sal kutamiz bir 10 sekund yigirma sekund server nimaga bog'liq internet tezligiga bog'liq bo'ldi mana mein shohiga yubordim deyapti git, tekshirib ko'ramiz oynani yangilayman mana do'stlar serverimga joylashtirdi mana 1 minut oldin yangi projekt yuklandi deb bu commitlar berildi git hab mana mana shu joylari zo'r get hubni mana ikkita degani bor mana yangi projekt yuklandi misol uchun do'stlar kelinglar titkilab ko'rib chiqaveringlar bemalol mana index hshtmlga kirishlaringiz mumkin xohlasanglar mana mana bu ham o'zgartirsanglar bo'ladi get hab orqali mana shu qalamchani bosasizlar va bu yerda kod yozishlaringiz mumkin har xil har xil kodlar va keyin uni kommit qilib saqlaysizlar mana nimanidir o'zgartirdim falonchi falonchi и yangi shoxga qilishlaringiz mumkin yoki main shoxga qilishlaringiz mumkin man отменi bosaman orqaga qaytaman пока u ishni qilmay turaman vaqtinchalik qaranglar mana proyektimizni tikladik ana endi bemalol azizbek gethub nuqta yoga ge saytiga kirishlaringiz mumkin marhamat kimdadir o'n besh minutda tiklanadi kimdadir yigirma minutda kimdadir yarim soatda kimdadir bir soatda ozgina vaqt talab qiladi lekin yani, to gidhab buni yuklaguncha mani internetim sal tezkor bo'lgani uchun tez, tez yukladi do'stlar qaranglar bizada уже bag tayyor bag deganimda xatoyimiz bor ekan ya'ni bizda mana bu yerda ikkita nimamiz ko'rinmayapti nima sababdan ko'rinmayapti kelinglar ko'ramiz hattoki shu shuni o'zidan ko'rsak ham bo'ladi shu yerni o'zida ham indeksga kiraman header qismimga qarayman bizda adashmasam main headerda main top main shop heder slader main top main brands demak main brandsimizda de, bizada qaranglar dlg flex beribmiz lekin d non deb berabmiz display non bergan ekanik yaxshi demak balkim oynani yangilash kerakdir do'stlar o'shandan ham bo'lishi mumkin chunki bizda bu yerda ishlayapti proyekt bu yerda nimaga ishlayapti a rasm tortolmayapti bu manimcha kelinglar tekshirib ko'ramiz mana bu bor do'stlar display flex turibdi mana ko'rib turganlaringizdek bor bu manimcha rasmni torta olmayapti yoki boya aytib o'tganimdek vaqt talab a talabзагрузить изображение deyapti rasmni tortib olomayapman deyapti u ozgina vaqt kerak oynani yangilaverish kerak chiqib qoladi hozir ko'rib turganingizdek hali rasmni tortib ololmayapman deyapti sizlarda de ko'rinishi kerak chunki mana bu rasmni tortib oldi do'stlar aytdim ikkini hali tortib olmadim dedi bu undanmas ekan bagdanemas ekan xato uh, bo deb o'ylaman undanmas ekan no lekin qaranglar yana nima ish qilsa bo'ladi misol man mana bu yerga hash bir gid o'rgandik deb qo'yaman qaranglar do'stlar qiziq tomoni nima bo'ladi git o'rgandik endi shu hozir o'zgarish kiritdim to'g'rimi mana mana bu papkadaman shop gidhabdaman o'zgarish kiritdim uni git orqali tekshirsam bo'ladi mana git status tekshirdik Git at evet, saqladim git commit qildim m va indekga sarlavha qo'shdim deb yozaman va git status tekshiramiz endi git push origin main shoxiga yubor Git push origin main git shoxiga yubordim va natija botga kirib keldi qaranglar do'stlar uchta kommit bor deyapti indeksga sarlavha qo'shdim ko'rdinglar mana serverga keldi oynani yangilaymiz oynani yangilaymiz hozir bu yerga ham o'zgarish kiritish kerak indek nuqta hshtml qilinglar hozir kirib keladi ko'rasizlar qaytergadir sarlavha qo'shuvdik mana sh tepasiga boya aytib o'tganimdek besh minut o'n minut yarim soat har xil ko'rinishda keladi ochib ko'ringlar hali buyera kelgani yo'q a yani endi keli git <laughs> o'rgatdik <laughs> o'zgartirdik demay o'rgandik deb qo'y mana endi keldi mana mana shu tartibda qaranglar do'stlar proyektni shu yerdan o'zgartirib keyin serverga to'g'ridan to'g'ri -tor yuklasanglar ham bo'ladi o'ylaymanki zo'r bo'ldi degan umiddaman server bilan ham o'rganib chiqinglar mustaqil ravishda işte, o'zlaringiz ham man sizlarga endi qaranglar shu narsani ham o'rgataman misol uchun gid habdan o'zgartirish kiritamiz qaranglar git habdan misol mana shu git o'rgandik degan joyi kerak emas o'chirib tashlayman misol uchun shuni shunday bosib gitdan o'rgandik a, va GitHubga kirdik kirdik deb debq yoki kelin o'zgartiramiz yani yo yoniga xolasizlar h2 ham qo'shsak bo'ladi h2 misol h2 yana bitta sarlav ha qo'shdik get hab orqali do'stlar endi buni сохranit qilaman bu yerga biza yangi nima kiritishimiz kerak commit commit nomi yangi sar lav ha qo'shdik bo'ldi mainga main shoxga soxranit qilsin ha mainga meinga sоxranitqilur qaranglar do'stlar man gid habna o'zgartirish kiritdim lekin mana bu githubimga habimga ulanganku to'g'rimi misol uchun hozir mana buni ochsam qaranglar mana buni hozir ochaman qaranglar do'stlar mana bunaqa gid or o'rgandik degan joy chiqdi lekin yangi hashka qo'shganim chiqmadi demak serverimdagi yangiliklarni bilishim uchun man git pul deyishim kerak git pul avtomat tartibda o'sha boyagi ulangan githubimga habimga mana bu yerdag gid yangiliklar bo'lsa man hozir bu yerga kommit qo'shdim misol uchun mana ko'rsak bo'ladi mana update indeks bo'ldi commit qo'shildi o'sha yangilikni bilishim uchun gid pul deyishim kerak git pul deb yozsam hop mana manga o'zgartirish kiritdi qaranglar yana bitta sarlavha qo'shdi gid hub orqali git pul serverda o'zgarish bo'lsa bizaga chiqarib beradi misol endi oynani yangilasam qaranglar yana bitta sarlavha qo'shdi get hub orqali o'zgardi mana server bilan muloqot qilyapman server bilan birgalikda ishlayapman mana shuni endi sizlar mana shuni endi sizlar mana bu get endi sizlar bemalol ishga kirishda qilgan ishingni ko'rsat desa qo'rqmasdan ko'rsatsanglar bo'ladi faqat buni sizlar oxirigacha kodlarni yozib chiroyli zo'r tartibga keltirishlaringiz kerak bo'ladi ya'ni bu sizlarni portfoliolaringiz bo'ladi ya'ni get bu asosan sizlarni portfolio yuzlaringiz bo'ladi nima uchun man u erda bu yerdan ish qidirganimizda nimaga bizani ishga qabul qilishmaydi qo'limizda bizda ishimiz yo'q misol uchun bir kamida deylik bir 10 ta, 5 ta, 20 tacha sayt bo'lishi kerak do'stlar qo'llaringizda qilgan ishlaringiz bo'lishi kerak misol uchun mani hattoki tesтtoviy mana o'zimni haqiqiy GitHub emas bu testoviy GitHubimga kirsanglar ham menda har xil ko'rinishdagi loyihalarim bor misol kirgan odam nafaqat sayt qilishi biladi boshqa ishlarni ham qilishi biladi deydi sizlarga maslahatim No, asosan bu yerda saytlar uchun ko'pincha saytlarniki maniki asosan sizlarga maslahatim bitta ishda işte qotib qolmanglar saytni ko'paytiringlar misol mana mana bu yerda sizlar bitta papka qilib buni ichiga boshqacha loyihalar ham qo'yinglar ya'ni shop qismida assortimentga bossam krosta chiqatga jo'natmayapti boshqa yana bitta indeks qilinglarda yonida yana bir loyiha qilinglar yana yana loyihalar qilaveringlar klient kirgandan keyin ko'radi sizlarning proyekt chiroyliligini ahvolini nima ahvolda qanaqa i shunga qarab sizlarga ish beradi keyin o'shu uchun barchalarigizni ishlaringizga omad gid gethub mavzusi tushunarli bo'lgani degan umiddaman qilgan ishlarimizni albatta gid orqali -ge, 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 gethubga joylashtirib ko'ringlar Uh, mustaqil ravishda keyin yana o'zlaringiz bitta proyekt qilib yana joylashtirib ko'ringlar keyin do'stlar yana takrorlayman mana bunaqa narsa faqat bir marta qilolasizlar azizbek gethab uh, nuqta u ya'ni o'zlaringizniki balkim barno bir nuqta gethab ayo bo'ladi boshqa yana bitta yangi repozitoriy qilib o'tirmanglar ya'ni yo repozitoriyga kirib uh, new qilib xuddi shunaqa azibek qilib o'tirmanglar boshqa qilolmaysizlar faqat bir marta qila olasizlar bo'ldi qolgan uh, proyektlarni qanaqa joylashtiramiz desanglar qolgan proyktlarni xuddi shuni ichida joylashtirsanglar bo'ladi joylashtirisha buni ko'rsatdim git orqali git push origin main qilasizlar bo'ldi yangi bitta papka qilasizlar misol uchun projekt projektda misol forum nuqta hashtml bo'ladi forumda misol uchun sarlavha bo'ladi misol hash bir forum degan sarlavha bo'ladi href misol uchun ikkita nuqta splash uh, indeks ga ketadi A, bu yerda misol uchun deylik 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 Shuni shunik asоиментemas forum deb qo'yaman nuqta splesh project forum html ga yubor mana misol uchun qaranglar hozir men buni oddiy kompyuterda o'zimni kompyuterimda ko'ryapman hali GitHub gedhubga joylashtirmadim forumga kirdim A, forumda nimagadir bizada anavi chiqmadi a orqaga misol uchun mana forum orqaga qarang forum orqaga endi buni githabga yuborishim kerak endi githabga gidhabga yuborish uchun git status deb tekshiraman o'zgarish bo'libdi git et saqlaymiz uh, git keyin status deb tekshiramiz mana yashil yondi yashil yongandan keyin git commit qilamiz minus m uh, yangi html kiritdik deb qo'yaman yoki yangi proyekt kiritdim git uh, push origin master oy master emas kechirasizlar gid oldin master gid push origin main shoxiga yuborishimiz kerak main shoxidamiz o'tgancha endi ketdi tekshiramiz mana yangi papka keldi qaranglar hozir tekshiramiz ana project degan papka keldi yangi HTML kiritdik deb qo'yibman bu yerga endi kiraman Azbek.1.github.io nuk, bir nuqta gethub aga kirsanglar o'zgarish bo'ladi mana bu yerda forum qismi bo'ladi hozir ko'rasizlar olaqol oynani yangilayveramiz ну no, aytganimdek 5 minut 10 minut 20 minut o'shalarni orasida xo'sh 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 xoshxo'sh kelaqol kelaqol o'zgaraqol ozgina kutib turaylik joylashtirgunicha haliyam kelmabdi do'stlar ana endi keldi forumga bosdim qaranglar project papkasini ichiga kirdi forum shtmlga kirdi orqaga marhamat marhamat do'stlar marhamat ассортiment a, mana kirdim orqaga marhamat form orqaga ana do'stlar sizlarda savol tug'ilishi mumkin edi qolgan proyektlarimizni qanaqa joylashtiramiz marhamat mana shu tartibda joylashtirasizlar misol bitta sayt emas o'nta sayt qilinglarda projektga joylashtiringlar bitta papka qilinglarda projektga joylashtirib ssilkasini jo'natinglar shu papka bo'yicha i keyin shuni hammasini to'liq serverga yuklanglar mana bu projektda sizlarni yuztalab besh yuztalab saytlaringiz bo'lishi mumkin ya'ni klient kiradida mana bu yerga qaraydi mabu a, -a, -a misol uchun main shop emas mani proyektlarim o'zlaringiz uh, shaxsiy portfoliolaringiz bo'lishi kerak shaxsiy portfolio qanday ko'rinishiga kerak desanglar shaxsiy portfolio uh, ko'rinishga kerak desanglar mana bitta yerda googlega yozsanglar shaxsiy portfoliolar chiqib keladi o'sha shaxsiy portfolio qilib ssilkalarni mana shunaqa tartibda berib klient boshqa boshqa betlarga o'tib ko'rishi mumkin qiladigan qilinglar mana misol uchun oddiy misol boshqa proyektlarni ham ko'rsak bo'ladigan qildim marhamat bitta proyekt qilamiz ssilkalarni urlaydigan qilamiz to'rtta beshta sayt qilamiz yoki a aytgancha sizlarga uyga vazifa bergundim o'sha uyga vazifani joylashtiringlar как раз o'sha bosganda boshqa boshqa betga o'tadigan qilinglar va gruppaga tashanglar tekshirib ko'rib xatolarni o'rganib chiqamiz ho'p o'ylaymanki bugungi darsimiz sal ozgina cho'zildi odatiy nimadan yoqdi degan umiddaman qilib ko'ringlar muammolar bo'lsa gruppalarga yozinglar joylashtiringlar serverga albatta natijalarni kutaman gruppada e'tiborniz uchun rahmat xudo xohlasa da keyingi darslarda de, ko'rishguncha xayr